xabaringiz bor pyotr karimov e, davogar va tatyana karimova javobgar sifatida fuqarolik e, sudida fuqarolik ishi davom etmoqda hozirgi kunda fuqarolik nizosi deb aytiladi bu narsa endi bu ish bu fuqarolik ishi e, noma'lum muddatga qoldirilibdi rasmiy xabarlardan ko'rdik yopiq sud majlisida o'tkazilar ekan endi oilaviy nizo bo'lganligi uchun fuqarolik protsessual qonunchiligi bo'yicha e, yopiq sudda o'tkazilishi mumkin endi sud hali birinchi instansiya sudi oxiriga yetmagan ekan bunaqa ishlarda o'z tajribamizdan ko'ramizki tomonlar kelishuvga erishish ehtimoli kattaroq bo'ladi kelishhuv qilishi mumkin endi kelishish deganam qanaqa bo'ladi ko'pchilik kelishuv bo'libdi deb qo'yishadi bu kelishuv bitimi bo'lishi ham mumkin e, bu mediativ kelishuv bo'lishi ham mumkin endi ikkalasini farqi nima kelishuv bitimi ik protsessual kodeksi 166 yuz oltmish oltinchi keltirib o'tilgan bu har qanday bosqichda sudning har qanday bosqichida tuzilishi mumkin bo'lgan bir muqobil choralardan bittasi ya'ni bu birinchi instansiya sudida ham bo'lishi mumkin apellyatsiya sudida ham bo'lishi mumkin oliy sudda ya'ni kassatsiyada bo'lishi mumkin v hattoki ijro jarayonida ham bo'lishi mumkin kelishuv bitim tuzilishi mumkin endi kelishuv bitimida nima ki, taraflar o'zaro e, kelishuv bitimini imzolashadi sud uni tasdiqlaydi va ajrim chiqaradi endi bu jarayonda taraflar o'zi ham ishtirok etib vakillari ham ishtirok etishi mumkin endi unda vakolat berilgan bo'lishi kerak ishonchnoma asosida aynan shu kelishuv bitimi tasdiqlashi vakolati berilgan bo'lishi kerak bularda hozir shunaqa imkoniyat bor e, va sud ham katta ehtimol bilan taklif qilgan baribir kelishinglar qo'yinglar nizoni tinch yo'l bilan shu kelishib hal qilinglar degan ma'noda endi e, agar ijro jarayonida davom etayotgan paytda kelishuv bo'lsa unda birinchi instansiya sudiga beradi birinchi instansiya sudi ishni ko'rib chiqib azim chiqarib beradi kelishuv endi kelishuv bitimida ham xohlagan narsani kelisha olmaydi masalan aytaylik noqonuniy narsani kiritish mumkin emas masalan kimnidir aytaylik falon joyga menga uy qurib berasan degan kelishuv bo'lishi mumkin emas qonunga zid bo'lsa masalan yoki uchinchi shaxslarga daxl qiladigan masalalarni kiritishi mumkin emas ikkita shaxs eshmat bilan toshmat kelishuv qilyaptida holmatni nomidan qanaqadir kelishuv qilishyapti uni mulkiga oid bunaqa vaziyat mumkin emas endi mediatsiya haqida gaplashadigan bo'lsak mediatsiya bizda hali unchalik rivojlanmagan lekin judayam zaruriy bo'lgan aynan shunaqangi oilaviy nizolarda butun dunyoda keng qo'llaniladigan amaliyotga ega bo'lgan institut mediatsiya o'zi nima endi mediatsiyada taraflar kelishayotgan paytda o'rtada mediator ishtirokida shu muqobil yo'l bilan nizo hal qilinadi mediator ikki xil bo'lishi mumkin professional bo'lishi mumkin noprofessional bo'lishi mumkin endi professional kim professional shu adliya vazirligini tegishli o'quv kurslarini tugatgan va adliya vazirligidagi reestrda turadi kiritilgan reyestrga kiritilgan e, mediator shu shaxs bo'lishi mumkin endi bizda bu narsa uncha rivojlanmaganligi e, bir tarafdan bu salbiy holat endi ko'proq e'tibor qaratilishi kerak ko'proq nizolar mediatsiya tartibida ko'rib chiqilishi kerak e, mediatsiya ham hamma ishni işte ko'ravermaydi fuqarolik munosabatlari oilaviy munosabatlar mehnat munosabatlari ya'ni masalan ish beruvchi bilan xodim o'rtasida kelishmovchilik bo'lib qolsa sud bu oxirgi yechim emas baribir bunaqangi nizolarda sud oxirgi yechimemas sudda qaror chiqadi to'g'ri lekin bu sud xuddiki haligi buyruq bilan qilinganga o'xshaydida mediatsiyada nizo birinchi o'rinda hal qilinib uni ham psixologik taraflama nafaqat huquqiy taraflama psixologik taraflama ham e, e'tibor qaratiladi shu sababli bunaqangi holatlarda bo'lib qolsa ham masalan vorislik bo'yicha ham mediatsiya qilinadigan bo'lsa taraflarni o'zaro kelishtirib va keyinchalik ham bu bo'yicha nizo kelib chiqmaydigan qilib o'zaro butun umr boshqa bu masalaga qaytilmaydigan qilib qilishga harakat qiladi professional mediatorlar shu sababli ham mediatsiya instituti kerak bu butun bu, dunyoda rivojlanyapti masalan bizga yaqin davlatlardan turkiyada oladigan bo'lsak qozog'istonda oladigan bo'lsak mediatsiya juda yam yaxshi ishlab kelyapti sudlarda ham ma'lum bir ish hajmini kamayishiga sabab bo'ladi mediatsiya faqat birinchi instansiyada qo'llaniladi bu yomon tarafi qonunchilikdagi biz tanqid qiladigan holat mediatsiya har qanaqa bosqichda bo'lishi kerak apellyatsiya instansiyasida ham kassatsiyada ham ijroda ham bo'lgani yaxshi endi mediatsiyani kelishuv bitimi yoki mediativ kelishuv tuzishga sudya taklif qilsa tomonlar buni qabul qilsa bironta professional mediatorga borishadi aytaylik bitta taraf aytishi mumkin meni shunaqa tanishim bor yuri boraylik deyish bu taraf aytishi mumkin yoki yani, umuman uchinchi shaxs kelib turib ikkalangga bitta mediator bor deyishi mumkin endi uni o'zlari topadi topib boshqa mediatorni oldiga boradi u qanaqa xuddiki bir advokatga o'xshab ketadi ma'lum bir ko'rinishlari misol uchun uni oldiga borishi mumkin endi mediator o'zi kelib men sizlarni izoillani hal qilib beraman degan holatni unchalik ko'rmadim chunki mediativ kelishuv ixtiyoriy tarzda bo'lishi kerak taraflar o'rtasida o'zlari haqiqatdan shu nizoni tinch yo'l bilan bir o'zaro bir e, muloqot yo'li bilan hal qilmoqchi bo'lsa mediatorga o'zlari borishadi uni endi o'zini nimasi bo'ladi unga berilgan tegishli hujjatlari bo'ladi o'shalar asosida ishni olib borishi mumkin endi uni ma'lum bir haqi ham bo'ladi mediatorga beriladigan endi men bir aniq raqamda bu ish bo'yicha kelishuvga erishiladi yoki erishilmaydi deb aniq bir qandaydir foizlarda aytishim qiyin lekin odatda ish tajribalarimizda ko'rganimizda oilaviy munosabatlarda umuman fuqarolik iqtisodiy munosabatlarda kelishish ehtimoli katta bo'ladi chunki ikkala tomon ham nizoni tinch yo'l bilan hal qilishni xohlaydi bularni vaziyatida yanayam ko'proq buni imkoniyati ehtimoli bilmadim yani endi buni foizda aytib bo'lmaydi katta ehtimol bilan tuzilishi mumkin kelishuvga erishilishi mumkin